Assalomu alaykum, aziz bizning yurtdoshlarimiz, O'zbekiston xalqimiz. Bugun yana bir tug'ilgan kun sohibi Nuriddinov Ilyosjonni shukrona kunlari munosabati bilan biz u insonimizga chiroyli she'riy satrlarni taqdim etamiz. Mo'yquloqni suyukli farzandi Ilyosjon, siz doim sog' bo'ling. Tug'ilgan kun ayyomingiz muborak bo'lsin bugun. Barchaga shirin so'zli mehr ulashgan insonsiz. Mehnatsevar qalbingiz bilan el ichra ardoqlisiz. Mehnatdan hech charchamaysiz. Bardam yurak egasi. Xalqingiz va oilangiz baxtli yurak egasi. Xalqingiz va oilangiz doim sizni ardoqlar, joningizni fido qilib, doim mehnatda yashaysiz. Umringiz uzun bo'lib, martabangiz ulug' inson bo'ling.